Bugün sizlarga taqdim qilmoqchi bo'lgan kitobimiz Sharq hikoyat va rivoyatlari kitobidir. Sharq xalqlari qadimdan maqol matallari, teran ma'noli hikmatli so'zlari, ibratli hikoyat va rivoyatlarga moyilliklari bilan ajralib turadilar. Shuning uchun ham Sharqda didaktik adabiyot rivojlangan. Keng o'quvchilar ommasining talab va istaklarini hisobga olib tuzilgan ushbu to'plamga Sharq xalqlari og'zaki ijodi va mumtoz adabiyotidagi eng ajoyib payg'ambarlar, avliyolar, buyuk tarixiy shaxslar, ulug' donishmandlar, mutafakkir olim va adiblar, xalq qahramonlari hayoti bilan bog'liq eng mashhur islom ma'rifati va tasavvuf haqiqatda bahs etuvchi eng ibratli hikoyat va rivoyatlar jamlangan. Ushbu kitob o'quvchilarni zeriktirib qo'ymaslik uchun mavzu va yo'nalishga qarab 10 bobga ajratilgan. Har bir bobda mavzudan kelib chiqib rivoyatlar joy olgan. Sharq hikoyat va rivoyatlarini bir yerga to'plash yo'lidagi ilk urinish mahsuli sifatida dunyoga kelgan ushbu to'plam barcha yoshdagi va hamma toifadagi o'quvchilar ommasiga birdek ma'qul keladi degan umiddamiz. Xulosa o'rnida bir pandnomani o'qib eshittirsam. Bir donishmanddan inson uchun eng zarur narsalar nima deb so'radilar. Salomatlik, badavlatlik va omonlik deb javob berdi u. Yoshlikda va qarigan vaqtda kishiga qanday ishlar munosib? Yoshlikda ilm o'rganish, qariganda shu ilmdan foydalanish deb javob berdi. Har bir ibrat ko'zgusi va hikmat xazinasi bo'lgan xalq donishmandligini o'zida mujassam etgan zabardast olim va adiblarimiz tafakkuri va hayotiy kuzatishlarining mahsuli hisoblangan va asrlar davomida tildan tilga o'tib sayqal topgan bu hikoyat va rivoyatlar, naql va pandnomalar hikmatga tashna xalqimizga munosib tuhfa bo'ladi degan umiddamiz.